Hop, assalomu alaykum. Savol: biz Koreyada yashaydigan chet elliklarga sug'urta majburiy qilinadi. Shuni to'lab foydalansa bo'ladimi? Majburiy qilsa qanaqa foydalanadi? Majburiy qilsa. Hop. Sug'urta haqida avval aytgan edik. Sug'urta joiz emas, shar'an durust emas. Haligi ribo haqidagi gapni aylantirib rosa harakat qilishyapti-yu, meni riboni to'g'risida gaplarimni noto'g'ri ko'rsatishga urinib. Eplasha olmaydi, chunki biz inshaalloh robbil alamin kitobdan gapiryapmiz, noto'g'ri gapirmayapmiz. Xuddi shu singari sug'urtada ham birodarlar, bugungi kunda shunaqa majburiy qilib qo'yilgan narsalar bor. Mashina minishingiz kerak. Mashinani minaman desangiz, sug'urta nima? Majburiy. Nima qilish kerak? Shunda usul qoida bor. Aslan harom bo'lgan narsa tab'an joiz bo'lish ehtimoli bor. Aslan harom sug'urta qilish, sug'urtada ishlash, sug'urta ya'ni ixtiyoriy bo'lgan paytida foydalanish joiz emas. Lekin tab'an joiz degani uni asl mashina maqsadingiz sizni, lekin unga ilovatan bu bor. Bu siz mashina min olmaysiz. Nima qiladi? Buni ulamolar joiz deydi. Majburiy bo'lgandagina zaruratan qilinadi, boshqa ehtimollarni unga ergashtiraroq. Lekin ixtiyoriy shaklda joiz emas.